Hammaga assalomu alaykum, Fermer bobo kanalining obunachilari. Bugun hafta kuniga payshanba, 15 yanvar, Qumtepa tog' bozoridan syomkalarni boshladik. Yo'llar nechi pul ekan? 200 ming kattasi. 200 ming ekan. Bolalarichi? Bolalari 200. 200. Karlikda. Karlik. Yo'q oila, to'lamiz. Olib ko'paytirib. Qo'ylar qanchadan bo'lyapti aka? 60 mingdan. G'ozlarchi? 250 kam bor. Aqllilarchi, ey, indiskilar. Hadigor bo'laveradi, bola 150 mingdan. Chinalarchi? 40 mingdan, 40 ming. 40 mingdan. Bu yaponchalarchi? Qaysi biri aka? Yaponchalar 100 mingdan. 150 mingdan aqllilar. Assalomu alaykum. Nechi puldan ekan yaponchalar aka? Yaponchalar 120 mingdan aka. 120 mingdan. Qo'llarchi aka? 170 ming, 300 ming. 170 ming, 300 ming. Bularchi? Ular 1 million. 1 million. Jupimi? Ha. Quyonlarchi? 200 mingdan. Oh. Bular nechi pul ekan? 200 mingdan. 200 mingdan. 200 mingdan yaponchalar. Tesarkalarchi aka? 200 mingdan yo'q. 200 mingdan tesarkalar. Ha chiqsa chiqaman. Bular qanchadan aka? 300 dan donasi. 300 dan donasi. Bu ham shunaqami? Ha bu yoq. Xo'rozlar nechi puldan tog'a? 150. Kattasi 150. 150. Kattasi 150. 150 ming. Qo'l nechi pul ekan? 300 ming. Xo'rozlarchi? Islanmas. Xo'rozlar nechi puldan tog'a? Xo'rozmi? Qaysisi? Xo'rozlar. Ular 150. 150 edi. 100. Makonlarchi? Aka yoshi kattaroq ekan 130. 120 30. Bramalarchi? 120. 120 dan. Bu suy qancha? 150 ming. 150 ming. Голубой faollarchi? 80 mingdan. G'oz nechi pul tog'a? 200 ming. Urdaklarchi? Urdaklar nechi pul aka? 150 ming. Makonlar shunaqami? 100 mingdan. Makonlar 100 dan kam bor. 100 dan kam bor. Bular nechi puldan ekan? 80 dan. 80 dan. Xo'rozchi? 150. 150. Urdaklarchi? Urdaklar nechi puldan? 80 mingdan. Ular nechi puldan ekan? 300 ming. 300 mingdan. 280 ga qo'yaylik, ketaylik. Bular nechi puldan ekan qo'llar? Ular 300 mingdan aka. 300 ming. Xo'rozlarchi? Necha aka? 500 ming deyapti. 500 ming. Urdaklar nechi puldan ekan? 200 ming. 200 mingdan. Gaplashamiz. Bu yaponchalar nechi puldan? 200 mingdan. 200 mingdan. Quyonlar nechi pul aka? 70 mingdan. Yaponchalar nechi puldan aka? Qaysilari? Bu xo'rozchalar. Xo'rozda 80 ming. 80 ming. Makonchi? 150 ming. O'tkazmay kerak. Urdaklar nechi puldan ekan? Ko'chalar? Urdak, urdak. O'rdak aka 150 mingdan aka 150 ming. makonlar. Xo'rozlarchi bular? Xo'rozda 100 mingdan. Bularchi? O'tkazmalar. Bular qanchadan ekan? Bular 150 mingdan. 150 mingdan kam bor. Adliya nechi pul ekan? 150 ming. 150 ming. Qo'llarchi? 300 ming. 300 ming. Bu yaponchalarchi? Bular 60 mingdan. 60 mingdan. Sesarkalarchi? 150 ming. 150 ming. Yurtga. Aqlli o'rdachi? 80 dan. 80 dan. Indiskilarchi tog'a? 150 dan. Brahmanachi tog'a? Brahman ham 150 mingdan. Qo'yonlar nechi puldan bo'lyapti aka? Qo'yonlar 60 mingdan. 60 mingdan. O'zini xo'rozidan qo'shish kerak aka. O'zini xo'rozi. Nechi pulga aka? Yo'q, uyda bor ekan. Jubi? 1 million kam bor aka. Uchovsimi yo uchalasi? Uchalasi bilan kam bor. Narigisi-chi? 150 mingdan. 150 mingdan donasi kam bor. Xo'roz nechi pul aka? 150 ming. 150 ming. Oqlar nechi pul aka? 150 ming. 150 mingdan kami bor. Internetga qo'ying. O'zi. Bularchi? Bular indiskilar 120 mingdan, makonlar 120 ming. 120 mingdan makonlar, indiskilar ham 120 mingdan. Bularchi? Ko'ravering. Nechi puldan aka? Qaysilar? Xo'rozlar. Xo'rozlar 70 ming, 50 ming. 70 ming, Makonlar 100 ming. Makonlar 100 mingdan. O'rdaklarchi? O'rdaklar 80 ming. 80 mingdan. Qo'yonlar qanchadan bo'lyapti? Piyola mo'la 80 ming. 80 mingdan. Mo'la 120 ming. 120 mingdan. Qo'llari 30 ming. 30 mingdan. 30 mingdan bolalar. Qochib xo'roz. Masalan, aytsa qochib xo'rozlar beradi 100 ming. Tovuqlar nechi bilan bo'lyapti aka? 20 mingdan. 20 mingdan davlat tovuqlari. Selikon mashaqqa ketgan. Qilib so'rang. Xo'rozlar nechidan ekan? Nechi puldan ekan? Qaysi biri? Xo'rozlar. Xo'rozlar mo'la 100 mingdan ekan, o 120 mingdan. 120 ming, 100 ming. Qo'yonlar nechi puldan? 50 ming. 50 mingdan. Xo'rozlar nechi pul aka? Xo'rozlar pastlikdan 70 mingdan 120 ming. 70 mingdan 120 ming. Bularchi aka? 70-80 dan 150. Bu yaponchalar nechi pul ekan? Yaponchalar 60 mingdan olib beraymi? 60 mingdan. Ha, yo'q, syomka qilyapsiz. Xo'rozlarchi? Xo'rozlar 100 mingdan. Aka, yana bor. Endi hujum bo'lmasa keyingi bozor yana O nechi pul bo'pti xo'rozlar? Nechi pul bo'pti? Almashtiryapman. Ha. Nechi puldan bular? Bular 150 dan kam bor. 150 dan kam. Bularchi? Ha, yuraverdim. Bular shunaqa. 150 dan kam. Keyingi safar sizga Og'a bitta narxlarni aytib o'taylik. Xo'rozlar nechi pul xo'roz? Xo'roz 170 ming. 170 ming. Makonlar 120 ming. 120 ming. Bularchi? 120 ming. 100 mingdan. 100 mingdan makonlar. Bularchi? 100 mingdan. 100 80 ming. ming. 80 mingdan. 150 ming. 150 ming. 50 ming. 50 mingdan. Oqlar 50 mingdan. Assalomu alaykum. O'rdaklar nechi pul tog'a? O'rdaklar 100 dan deyapmiz. Yaxshimisizlar? Yaxshimi? O'rdaklar 100 dan. O tog'larchi? 100 dan olindi. 100 dan olindimi? 100 dan sotilibdi. Bo'ldi. Ha, 70 mingdan. 70 mingdan ekan. O'rdaklar 70 mingdan. Oqlar nechi pul aka? 5 ming. 5 ming. Xo'rozlarchi? 100 mingdan. 100 mingdan. O'rdaklarchi? O'rdaklar 120 dan ekan. 100 mingdan kam. G'ozlarchi aka? G'ozlasdanmi? G'ozlar qanchadan bo'lyapti? 200 mingdan. Bular nechi pul endi? Quyonlar? 35 aka. 35 dan. U kattalarchi? Kattalar nechi puldan? Kattalar 850 ming, 160 mingdan ikkovi. 160 mingdan. 8,5 oylik bo'ldi, tuxumni boshlayapti. Xo'rozlar nechi puldan tog'a? Bu xo'rozlarni 70 mingdan kamitib beraman uka. 70 mingdan kam bor. Yaxshi, yaxshi tog'a. Syomkaga syomka qilyapmiz, yaxshi. Ha, syomkagami? Syomka, syomka. Ha, bo'ldi. O'rdaklarchi? O'rdalar 70 mingdan. 70 mingdan. Bu qanaqa zot? Bu o'zimizni tuxumga yo'nalishdagi. Ha. Местный tuxumda. Yaponchalarchi? 50 ming so'mga borma. Yaxshi narsadan. Yaponchalar. Bu bizniki emas. Ha, sizniki emasmi? Quyonlar nechi puldan tog'a? Valaga quyonlarni nechi puldan? Quyonlar gapiravering. O'zlaridan bo'lsa, o'zlaridan. 100dan. 100 mingdan quyonlar. Kalliklar mana burada 200 dan. 200 dan. Bu yaponchalarchi? Bo'ldi. Xo'p aka. Ular nechi puldan ekan? Qaysi bir aka? Makonlar. Aka, ular 150 dan mana 200 ming kam aka. 200 ming kam bor. Sog'lom yurgan. Makonlar nechi puldan ekan? 120 ming kam bor. Xo'rozlarchi? Xo'rozlar 120. 120 ming xo'rozlar. O'rdaklar nechi pul ekan aka? Kattasi 250. 250. Kichkinalar 150 dan. 150 dan. Xo'rozchi? Xo'roz 250. 250. Bular nechi puldan bo'pti? Bularni 100 ming so'mdan aka. 100 ming so'mdan. Bu xo'rozcha qaysidan bu? O'rdaklar nechi pul ekan? 60 mingdan. Nechi pul bu tashlar? 400 dan. 400 dan. Qanaqa zot bu? 1-2 mana shunaqa deyishyapti. Men o'g'lim biladi, otini men. 1-2. Xo'roz nechi pul ekan? 250 ming. Oqil akamga hayda bor. Makonlarchi aka? Bakir. 100 ming. Assalomu alaykum. Mana shu uchalari. Bo'laveradi. Xo'rozlarchi? Jimsozingiz. Yaxshi. 150 mingdan. 150 mingdan. Xo'rozlar. Bilmayman, olyapman. O xo'rozlar nechi pul aka? Egasi yo'qmi ya? Xo'rozlar nechi puldan ekan? Xo'rozlar har xil aka. 150 ming, 100 ming. 150 ming, 100 ming har xili bor. O'rdaklarchi? O'rdaklar 250. 250. Qaqildoqlarchi? 80 ming kami bor. 80 ming kami bor. Bu katta xo'rozlarchi? 200 dan kami. 200 dan kami bor. Qo'yonlarchi? Bular 200 mingdan kami yemaydi. 200 mingdan kami bor. To'g'ri. Qo'yonlar 200 har xil. Assalomu alaykum. Tovuqlar nechi puldan bo'lyapti aka? Ular 40 ming so'mdan. 40 ming. Bularchi? 40 ming, 50 mingdan. 50 ming. 80 mingdan. 80 mingdan xo'rozlar. O'sha 40. Bir xil. Bular nechi pul ekan? Jup 300 ming. 300 ming. Sibraylar tozalari. Olib ketaman. Sesarka nechi pul ekan? Sesarka. 150 ming. 150 ming. O, sibraylarchi? 300 ming kam bor. Bu nima juvona bu. Sekin Lakan bozorga o'tamiz. Lakan nechi pul ekan? 1 million kam bor. Yuringlar. Nechi pul ekan bu aka? Aynan. O'sha berib turaverasiz. Makonlar nechi pul? Makonlar nechi pul? Makonlar 300 dan deyapti. 300 dan. 300 dan. Qumda o'rta. Qumda ekan. Ko'cha makonlar ko'ring. Nechi puldan tog'a? Ko'cha makonlar 150 dan necha o'sib beradi? Xo'rozchi? Xo'roz 500 ming. 500 ming. Unisichi? 1 million. Koreya. Koreya. Qaysi oy bu? 8 oymi, 9 oylik bu. 8 oylik. Bu nechi pul ekan? 500 ming. 500 ming. Makonlarchi? Makonlar 300 ming. 300 mingda. Odam 120 ming bo'lsa, qo'llar foydalanadi. Bularchi aka? Ha. Xo'roz nechi pul ekan tog'a? Xo'roz bilmayman egasi yo'q. Ha, egasi yo'qmi? Bunisi? 1 million kam. 1 million kam. Makonchi? Makon 600 kam. 600 kam bor. Bu nechi pul ekan? 1 million kam bor. Российский zot. Bunisichi? Go'zayroq. Ulardan ham ko'p. Bu nechi pul ekan aka? 100 dollar. 100 dollar ekan. Qo'lingizdachi? Yo'q, sizni olmayapman. 1 million kam bor. Yo'q, kalla moslashtirib faqat xo'rozlarni nima qiling. Buni 100 dollar. 100 dollar. Makonichi? Makon 500 ming. 500 ming. Bunisichi? 100 dollar. Bu ham 100 dollar. Xitoy. Bu nechi pul ekan? 1,5 million. 1,5 million. Nechi pul ekan xo'roz aka? 800 kam bor. Bering. Bering pulni. Bu nechi pul ekan? 2 million. 2 million. Bu qaysi oy bu aka? Aprel oxiri, mayda boshida chiqqan. Mayda boshida chiqqan. Bunisichi? Bunisi 1 million 200 ming. 1 million 200 ming. Bu nechi pul ekan? 1 million. 1 million. Qaysi oy bu aka? Bu tulay bu. Tulaymi? Ha. Tulay ekan. Makonlar nechi puldan ekan? 150 ming kam bu. 150 ming. Xo'roz kimdan ekan? Nechi pul ekan? 1,5 million. 1,5 million. Qaysi oyda akachi? Aprel. Aprelda. Makonlar nechi pul ekan aka? Nechi pul makonlar? Makonlar 500 mingdan aka. 500 ming. Bu nechi pul aka? 1,5 million. 1,5 million. Be ekan bu. Bu nechi pul ekan aka? 1,5 million. Makonchi? Makon. Uni ko'ryapsizmi? Bular nechi puldan ekan? 200 mingdan berim deyishyapti aka. 200 ming. Bo'ladi. Savdo bo'lyapti ekan. Chiqmasin makonlar. Bo'ladi aka. Bu nechi pul ekan? Bemalol, libi xo'rozga qo'y. Nedana? Nechi pul ekan bu? Endi bitta 1,5 million. Qaysi oy bu? May. Mayda chiqqan. Bunisi nechi pul? Buni bilmadim. Bu nechi pul ekan? 1 million 1 million? 600. 1 million 600. Kam bor. Bu qanaqa paroda? Sisarka. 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 Chiroyli bo'lar ekan a? Qaysi oy bu aka? Mayda bosh. Mayda boshli. Nechi pul ekan bu aka? Narsa. Qaysi oy bu aka? Mayda boshi. Mayda boshi. Boshda endi Ha. Bunisichi? Bundan 20 kun keyin chiqqan. Ha, 20 kun keyin chiqqan. Bular nechi pul aka? 800 ming deyapman. 800 ming. Makonchi? Makonni beraveramiz aka, qiziqqanlarga kelishmasa. Beraveramiz. Hali hop, endi vaqt chiqib kelyapti. Bunisi nechi pul? 500 ming. Xo'rozchi? Xo'roz ham 500. Bitta jo'jasidan. Bo'ldi. Nechi pul bu xo'roz? 600 ming deyapti egasi. 600 ming deyapti. Makonchi? YouTube'mi? Ha, YouTube. So'ravering 200 ming. Mana ma'lumot beradi. 400 ming. Xorozga ma'lumot beradi. Nomerini ham beradi, nomerini ham. Nodirbek. Qo'yaverasizmi nomer? Nomer qo'yaverasizmi qiziqqanlarga? Qo'yaverash. 405 10 20 95. 90 405 10 20 telefon qilaverasizlar qanaqa zarur bo'lsa. Sotiladi. Makon o'zini Telegramda gruppasi bor. Bo'ldi, gap yo'q aka. Tomonga o'tib olaylikchi. Bu nechi pul ekan? Nechi pul ekan? 800 ming, 800. 800 ming. Bularchi? Sheringlardan bormi? Bular 300 350 ming sotilyapti. 350 ming. Hali borishadi. Xo'rozlar sotilyapti. Sotib olavering. Ertaga olyapsizmi? Ha, YouTube'ga. Bu nechi pul? Bu bor pulni 1,5 million. 1,5 million. Bu bor pulni Bu qaysi oy tog'a? Tulay bu. Tulaymi? Ha, Tulay ekan. Nesti? Puli. Do'stlar, nima qilamiz? Berasizmi? Bering. Ha, bu hali urushmagan, cho'qishmagan endi masalada. Tushgan o'roq tashlab. Nechi pul ekan xo'roz? 300 ming so'rashyapti, bermay. 300 ming so'rashadi. Makonchi? Makonni 150 qilishdi. 150 qilishibdi. Nechi pul uzr aka? Nechi pul ekan xo'roz? Bu 1 million bu aka. 1 million. Bunisichi? Bu endi bir 300 ming bo'lsa kerak. Bunisi nechi pul aka? 400 ming. Bu nechi pul aka? 1 million. 1 million. Bu nechi pul ekan? 800 ming. Xo'roz nechi pul ekan aka? Bitta zo'r cho'ja sotilib ketdi. 2 million. Shunday ekan. Nechi pul ekan bu? 2 million. 2 million. Qaysi oyda chiqqan? Boshiga to'lgan. Ha, o'tgan bir yil. Pul ekanda. Bu yog'i Kaftar bozor. 200.